Kecha Feruz so'rayotgan ekansan, Feruz qayerda edi, Feruz qayerda edi dedi. Eskibar yaxshi bola emas o'zi. Abi, mani ismimni qoldirgan ekanman. Особа ga kirib ovqat tayyorlasam bo'lamankilar, задание m bo'libdi. Yo'q, mumkin emas, aka. Gazga pul to'lab qo'yganmiz, ozgina qolgan jalab. Tez savollar, ahvolini qaranglar, Rahimjon jalab, Yo, yo'q, narsa брат. tashlayapti-da, bolalar. Menga so'rab kiray deyapman. Tochavering, qilavering aka. Счетчик qo'yib qo'yilgan. Ya, kirmanglar deganiga biroz so'rab. Yo'q, otib kirmang, otib Mana kirmang. u narsani tashima deyapmiz. Rahimjon aka, Ay, Rahimjon. Лучше. Kirib лучше ovushni olib smuzi qilib tashlang. O'sha shuni ham задание, ham smuzi. O'zi овощ bormi? Shkafda. Склад. Bor edi, ishlatib Endi yubordim. mana ularni bitta qilib chiqaylik marhum. Kecha olib kelib qo'ydim, ishlatib yubordim bugun. Lotereya olinglar, o'g'illar, lotereya. 3 ming. Matvey degan mashina bor, nomer. Matvey o'zi emasmi? Albatta, Matvey emas, Morgan. 2805 ta patron bor mana. Matvey Morgan. Morgan, Matvey. Mana shuni tepib yuboraveringlar bo'ldi. Dam olaydi. Skarpinoqa Oshav aka, tugating endi bu yangisini bo'lsak. harakatdaman aka. Yangisi kechgacha qilaman-da. Shuni bilinglar. Boshqa o'ynamaysiz. Yo'q, kechgacha qilaman deyman. Ye, ha. Ana ular o'ldirgan. Ko'cha bo'cha chiqishim kerak aka. Bir ikkita ishlarim bor. Hozir o'chiraman bittasini deyman. 1 150 000 ga 14 kilo so'm karzermikan? Mana yangi chiqqani. Jalab, 1 soat 19 minut amaga eshitdim. Ko'k, синий. Yomon, yomon kech bo'lyapti, Farhod aka. Bilaman, 1 soatdan bir. Tamam, 30 ga 1 million, 1 million. Vayro yutdi. Jas yutdi. Nimaga man emas? Bir Hayot. 1 millionga berak, ari o'shan. Eskibar yutganmisan hech? Otsin, otsin. DMga tushiraman man. Men bir marta yutmaganman. Men ham shu bir marta ham. Apteka olib kelinglar mana bu yoqqa. Farhod aka, sizga kerak emas aka. Bo'ldi. Yo'q. O'zi 867 mi? Men ikki marta Indama, indama, DMga tushiramiz. 867. Da. Siz